Demek ikinci dersimizni boshlaymiz. İkinci dersimizde katta sonlarni tushuntirib beraman. Ya'ni biz faqat birinchi darsimizda bir xonali sonlarni o'tgandik. Endi 2 va 3 xonali sonlarni tushuntirib beraman. Biz o'tgan darsimizda takrorlab olamiz. Ya'ni 9 gacha bo'lgan sonni o'rgangan edik. 1 2 3 4 5 6 7 8 va 9. Endi navbat 10lik pog'onaga o'tamiz, ya'ni ikkinchi pog'onamizga. Ikkinchi pog'onamiz har bitta toshimiz 10 qiymatga ega. 10 20 30 40. Endi yuqoridagi toshimiz 50 qiymatiga ega. Ya'ni bu 5 edi, bu 50. 10 ni qo'shsak 60, 70, 80, 90. Ya'ni ikkinchi 10lik pog'onamizda 90 gacha bo'lgan son mavjud. Keyingi 100lik pog'onaga o'tamiz. 100lik pog'onadagi har bitta pastdagi birlik toshlarimiz bu 100 qiymatiga ega. 100, 200, 300 va 400. Tepadagi toshimiz esa 500 qiymatiga ega. Tushuntira oldimmi? 5, 50 bu 500. 600, 700, 800, 900. Tushunarli? Ya'ni 100lik pog'onamizda pastdagi har bitta toshlarimizni yuqoridagi toshimizni tushirsak 900 soni hosil bo'ladi. Endi ikkita pog'onani birgalikda qo'shib son hisoblaymiz. Deylik, bu sonimiz necha edi? 10. Bu yoqdagi sonimiz necha edi? 1. Ya'ni sonimiz 11 hosil bo'ldi. Deylik, 23 sonini yozamiz. 10, 20, 1, 2, 3. Ya'ni 23 soni hosil bo'ldi. 25 sonini yozamiz. 10, 20, birlik pog'onadan 5 ni tushiramiz. 5. Endi 100lik pog'onadan, ya'ni misol murakkablashamiz. Endi 100lik pog'onadan ham qo'shamiz. 253. 253. Bu sonimizni o'qiymiz. 532. Murakkablashamiz. 487. Endi tezlashamiz. 537. 758. 975. 679. 376. Demak, ikinci darsimizda biz sonlarni, ya'ni katta sonlarni yozishni o'rgandik. Ya'ni 100lik pog'onagacha bo'lgan sonlarni, 100lik pog'onaning ichidagi sonlarni yozishni va o'qishni o'rgandik.